Magnus modeldagi gologimizni 4 xil rangidan ko'rsatib o'taman. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi videomizda mana shunaqangi Magnus modelimizni bir qator 4 xil rangidan video обзор tayyorlab beramiz. Videoni oxirigacha ko'rib, like va obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. E'tibor berasizlar, o'ta chiroyli, bir-biridan chiroyli ranglardan tayyorlangan bo'ladi. Полный спинка lari suriladigan ishlarimiz. E'tibor berib qo'yasizlar, har xil ranglardan bor. Razmerlari keladigan bo'lsak, 4.35 ga 2.35 razmerda bo'ladi. Komplekt stollari ikkitadan puflargacha bo'ladi. Materiallari ham o'ta chiroyli. Xitoyda premium materiallardan bo'ladi. Полный спинка lari suriladi. E'tibor berib qo'yasizlar, полный спинка lar suriladi. Bemalol divan o'rnida foydalansangiz ham bo'ladi. O'tiradigan yerlari ham yaxshi materiallardan foydalanilgan. Oyoqlari ham yog'ochdan bo'ladi. Xohlagan rangingizda tayyorlab beraveramiz. Ranglarning farqi yo'q, xohlagan rangingizda tayyorlab beramiz. Orqa tomonlariga ham e'tibor berib qo'yasizlar, o'ta chiroyli. Mana kimgadir ochroq rang yoqadi, kimgadir to'qroq rang yoqadi. Xohlagan rangingizda bor. Спинка lar surilishiga e'tibor berasizlar. Komplekt shunaqangi ugologi полный спинка lar suriladi. Stoli ikkitadan puflargacha bo'ladi. To'rttadan yostig'ini ham qo'shib beramiz. Mana shu полный komplektimiz narxi 10 550 000 so'm. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка mutlaqo bepul. Xohlagan rangingizni tayyorlab beramiz. Ranglarning farqi yo'q. 10 550 000 so'mga O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка mutlaqo bepul. Shu videoni ko'rib bittadan like bosib, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Hammaga rahmat.